Turmush o'rtog'ingiz haqiga doim duoda bo'ling. Oilangizga baraka kirishida eng katta omillardan biri bu duodir. Malika, 7 minutda mahallangizda bo'laman. Domingizni orqasidan olaman. Xo'p. Ko'zimning quvonchi, qalbim, aqlim, tanamning yagona sohibi, farzandlarimni mehribon otasini o'zingga omonat topshirdim. Ey mehribon Robbim, mening hojamning qalbiga eng go'zal hislar va sakinat solgin. Uning yuragiga menga nisbatan pok, samimiy va cheksiz muhabbat joylagin. Juftimning umrlarini uzun qilib, kasbkorlariga baraka bergin. Rizqimiz uchun chekayotgan mehnatu zahmatlariga nomayu amonlarini ajru savob bilan bezagin. Oramizdagi sevgi va sadoqatni Hazrati Ali va Hazrati Fotima onamiz sevgilari, sadoqatlari kabi pok va mustahkam qilgin. Ayblarimizni kechirib, xatolarimizga ko'z yumib, mehr oqibat bilan yashashni nasib etgin. Bizga go'zal xulq, barakali rizq va huzurli hayot ato et. Mendek ojizani tavakkul va ixlos bilan qilayotgan bu duolarimni alhamdulillah kalimasi bilan yakunlashni nasib et. Amin. Ovqatingiz tayyor bo'lib qoldimi? Choyxonaga boraman dedingiz-u, ovqat tayyorlamagandim. Choyxonaga bormayman. Nima yegingiz kelyapti? Siz tayyorlagan har qanday ovqat.